Assalomu alaykum, aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Mana bugun sizlarga original bo'lgan 7 kuchli benzin va 7 kuchli solyarkali motobloklarimiz обзор ini qo'yamiz. Ekranga yaxshilab obunachi oling, layk, подписка larni bosib, xalqim, sizlarni qo'llab-quvvatlashga biz hamisha muhtojmiz, chunki bilasizlar, biz aziz obunachilar uchun aksiyalar qilishda davom etamiz. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin, akalar, jonlaringiz sog' bo'lsin. Endi boshladik. Original 7 kuchli solyarkali benzinli motobloklarimizni оптом bazada, оптом narxlarda sotilyapti. Klientlarimiz, Xudoga shukur, eng yaxshigina ko'p, Xudoga behisob shukur. Aziz obunachilarda mana motorlar yetib kelgan ko'p, benzinli, dizelli, har xil turdagi motorlar, dizelli motorlar yetib kelgan. Katta partiyalarda kelib xarid qilishingiz mumkin. Aziz obunachilarga sifat jihatdan, quvvat jihatdan yaxshi ishlangan motobloklarni обзор ini qo'yyapmiz. Nima uchun? Mana motoblogimiz dizelli motoblog hisoblanadi. Bemalol ko'rishingiz mumkin, akalar, kelib bemalol xarid qilaverasizlar. Akamizga 4 200 000 ga moy poylarini qilib berdik u motoblogimizni. Bu moto xohlasangiz, 4 100 000 ga moy poylarini qilib beradigan motobloklarimiz bor dizelli. Ha, o'zini olaman desangiz, 4 million so'mdan dizelli motobloklarimiz ham bor, kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Uni ham hozir sizlarga обзор ini qo'yamiz. Hamma joylarda sotilayotgan original Everest motobloklari, bemalol ko'rishingiz mumkin. Sifatlari yaxshi ishlangan motoblok hisoblanadi. Kelib bemalol xarid qilaverasizlar. Avtomat коробка, kimdirgadir avtomat ma'qul, kimdirgadir ma'qul emas. Biz sizlar uchun bemalol tavsiya qilamiz. Bu original motoblogimizni 2 700 000 so'mdan kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Aziz obunachilar, ko'p joylardan 3,5 million, 3 400 000 deb sotilyapti. Lekin siz, aziz obunachilar uchun, kanalga a'zo bo'lib, laykni, подписка ni bosib qo'yasiz, 2 700 000 so'mdan qilib beraman. Kelib bexijol xarid qilishingiz mumkin. 5 litrlik baklar va масляный filtrlarga ega. Endi orqaga ko'rgan, sifatlari zo'r ishlangan, ko'rib turganingizdek, faralik yaxshi motoblogimiz 3 300 000 so'm bo'lgan. Buni ham ko'raverasizlar. Katta filtrlarda jihozlangan, yaxshi faralardan qo'yilgan, 3 300 000 ga kelib xarid qilishingiz mumkin. Siz izlagan original Texan motobloklari 4 million so'mdan, масляный datchiklari bor, bemalol ko'rishingiz mumkin. Sifatlari yaxshi ishlangan bu motoblogimizni ataga original obunachi 4 million so'mdan kelib xarid qilishingiz mumkin. Akalar, statorlik olaman degan, ko'pchilik joylarda statorliklar narxini 5,5 milliondan sotilayotgan ekan. Biz sizlar uchun, bilasizlar, bazada arzon bo'ladi. Bizlar birinchi qo'l sifatida 4 500 000 so'm, kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Original bo'lgan Titan firmasi, bemalol ko'raversa, trendda turibdi. Eng sifatlari quyuq, zo'r ishlangan bu motoblogimiz hozirda to'rga katta balonlik varianti 3 800 000 ga chiqib kelyapti. Frezerlar 70, 50, 90 agatlarga tushadi. Ko'pchilik frezerlar borku, oddiy bo'lar ekan. Bu nimamizni frezerlari, ko'rib turganingiz, bo'linadi. Bitta bitta bo'linadi, 70 ga tushadi. Ko'p frezerlar bo'linmar ekan. Bu original motobloklarimizni bo'linadigan kelgan frezerlar. Shuning uchun kelib bemalol Titan motoblok xarid qilishingiz mumkin. Yo'q, menga arzonroqini qilib bering, bo'ldi, arzoni ham bor. Buni 3 200 000 so'mdan qilib beramiz. Keyin bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. 7 ga 9 variantlarimiz, bemalol ko'rishingiz mumkin. 7 ga 9 коробка lari katta ishlangan. Buni, aziz obunachilar, 4 500 000 so'm deyapmiz. Yana sunnati uchun moylari, ichki pulliklari qilib beramiz. Bemalol xarid qilib kelishingiz mumkin, xarid qilishingiz mumkin, aziz obunachilar uchun. Akalar, kimga nechta kerak bo'lsa, bor. Hozir endi sizlarga tashqarini обзор ini qo'yamiz. Xalqimiz, mana endi buyog'dagini olib o'tamiz. Buni sizlarga yettilik benzinliklar narxini tushuntirdik. Mana solyarkalilarga o'tamiz. Original bo'lgan solyarkali motobloklarimiz katta partiyada yetib keldi. Sifatlari yaxshi ishlangan, katta akkumulyatorlar qo'yilgan, sifat jihatdan, quvvat jihatdan yaxshi ishlangan bo'ladi. Akalar, ko'rishlaringiz mumkin. Оптом bazada, оптом narxlarda har xil turlardan mavjud bizlarga. Ko'pchiliklar aytishadi, misol, biz birovni, bilasizlar, birovni molini yomonlamaymiz. Biz hamisha sifatni qadrlaydigan insonlar bilan yaxshi ishlaymiz. Chunki akalar, sal qiynalmasa, qimmatrog'ini ham olishingiz mumkin, sal qiynalsangiz, to'g'ri, arzonrog'ini ham olishingiz mumkin. Lekin joyi bor, sifatlari yaxshi molni sizlarga hamisha tavsiya qilib qolamiz. Kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Akalar, necha ot kuchlidan bo'lsa bor, mana yettini solyarkalik har xil turlaridan. Buni statorlik, ikki xil statorlik. Без статор variantlarimiz ham bor. Original bo'lgan, ko'rib turishga, Everest firmasi dizelli motobloklar yetib keldi. Bemalol ko'rishingiz mumkin, sifatlari yaxshi ishlangan bo'ladi. Ko'pchilik joylarda bu motoblokni ko'rishlaringiz mumkin ijtimoiy tarmoqlarda 4,5 milliondan, 4 million 700 mingdan beraman deb aytishyapti. Biz aziz obunachilar uchun, biz hamisha bilasizlar, biz hamisha оптовый baza, bazaviy narxlar, mana bazadan biz tarqatamiz bu narsalarni. Laykni, подписка ni bosasiz, akalar, 4 million so'mdan, 4 million so'mdan olishingiz mumkin. Aziz obunachilar uchun 4 million so'mdan olishingiz mumkin. 4 million 700 ming demaymiz, 4 million 500 demaymiz, 4 million so'mdan olishingiz mumkin. Faqat laykni bosib, obuna bo'lib qo'yib, chiroyli o'z fikrlaringizni bildirib qo'ysangiz bo'ldi, xalqim. Siz uchun, aziz obunachilar uchun shunaqa beramiz. Va undan keyingisi Queen firmasiga tegishli 7 o'tishlik bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, sifatlari yaxshi ishlangan bu. Sifat jihatdan ancha yaxshi. Ko'rib turganingizdek, 173 motorlar bilan jihozlangan bo'ladi. Quvvatlari 7 ot kuchlik. Buni narxini keladigan bo'lsangiz, 4 qatordan 8 qator frezeri bilan 4 million 100 ming so'mdan qilib beramiz. Nimasi bor deganga, aziz obunachilar uchun moylarni qo'shib beramiz. Kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. 4 million 100 ming so'mdan. Xohlasangiz, qizil firmamizdan 4,5 million so'm chiqadi. Bizlarga zo'rlari bor, 4,5 million so'mdan olaman desangiz, eng zo'rlari. 4 million 900 ming so'm deyotgan bo'lsa, 4 million 900 ming so'mdan statorlik, kalitdalik variantlarini qilib beramiz. Aziz obunachilar uchun kalitdagi variantlarni qilib beramiz. 4 million 900 ming so'mdan. 4 million 100 ming so'm, 4,5 million so'm va benzinlik, ko'rib turganingizdek, salar nimalik, solyarkalik katta akkumulyatorlardan qo'yilgan. Buni aziz obunachilar uchun laykni, подписка ni bosasiz, 5 million 600 ming so'm moylari bilan birga sizlarga mana 4 million 900 ming so'mdan sizlarga arzonini qo'yamiz. Bu ham 4 million 900 ming so'mdan statorlik zavodni orqali zavod bo'ladi. Hamma turidan, hamma firmani motobloklari bor. Dori apparatlar deysiz, motobloklar, dori apparat hamma turlarida. Akalar, kanalga a'zo bo'lib qo'yishni unutmang, chunki bizlarga eng katta videolar bizlardagi оптом bazada chiqadi. Ko'rib turganingizdek, оптом narxlarda hamma turlaridan ko'rib turgan motobloklaringiz 7 ga 9 lar kelgan. Mana 4,5 million so'mdan statorlik variantlaridan ko'raverasizlar. Momoda kattalardan kerak bo'lsa, kattalardan ham bor. 9 kuchlilar, 360 graduslik satellitlik variantlarimiz, коробка lar bash baquvvat ishlangan. Ko'rib turganingizdek, baquvvat коробка lardan jihozlangan. Buni narxlari 8 million so'mdan qilib beramiz. Kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin aziz obunachilar uchun. Bunga qanaqasi kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib kelaverasizlar. Chizel, дробилка, instrumentlar hamma turlaridan mavjud. Layk, подписка larni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Xalqim, bizni qo'llaganingiz uchun Alloh taolo sizlarni barakasini ado etsin. Laykni, подписка ni bosib qo'yasizlar. Hamma narsa bor pastda. Generatordan tortib, motoblok deysizlarmi, instrumentlarmi, telefonga a'zo bo'lib qo'yib, bemalol qo'yaversa. Nima uchun? Bizlarga оптом bazada nima yangilik kelgan bo'lsa, сразу chiqaramiz. Instagram tarmog'imizda Motoblog Toshkent deb yozsangiz, bemalol Instagram tarmog'imizga kirishingiz mumkin. Instagram tarmog'imizga a'zo bo'lib qo'ysangiz, bemalol bizda yangi bo'lgan videolar birinchi navbatda sizlarga boradi. Akalar, motoblog ishlatgan akalarimiz uchun bitta maslahatimiz: iltimos, kanalga a'zo bo'lib qo'ying. Nima uchun? Bu sizlardan foydalaringiz. Bizlarga bir layk, bizga a'zo bo'lmaydi. Лишь бы bizda yangi chiqqan instrument deysizmi yoki xudo xohlasa nimalari keladi, запчасть lari keladi, hamma narsani qilib beramiz. Barimiz kelgan. Katta motor, 88 motorlardan, 73 motorlardan, hamma turlaridan. Kanalga a'zo bo'lib qolamiz. Layk, подписка ni bosib, jonlaringiz sog' bo'lsin.